Barakatuh. Assalomu alaykum. Hurmatli mani kitobxon do'stlarim. Tushunadi deb qo'yavering. Yanada kitobxonlarga bo'lgan ishtiyoqi kuchayib, bizni kitobimizni qo'shinlariga qo'shilib ketadigan aziz do'stlar. Men sizlarni kitoblar dunyosiga taklif qilaman. Mana shu mani ko'pchilikda endi o'zimda reklama qilish bir gap bas. Mani ko'pchilik nihoyatda Krugazoringiz kuchli deyishadi. Menda Krugazorim kuchli bo'ladi. Sababini aytay, men shunday ulug' ajdodlari bor davlatda, shunday mamlakatda, shunday yurtda, shunday xalqni davomchisi bo'lib ketyapman. Men yozuvchi bo'lmasam ham, shoira bo'lmasam hamda ulardan ilhomlanaman. Ular bilan birgalikda yashab turganga o'xshayman. Men masalan oddiy misol Alisher Navoiyni badiiy va ilmiy meroslarini juda hurmat qilaman. Alisher Navoiyda bizga hozir ruhi bilan hamda nima qilyapti? Ta'ziq o'tkazyapti. Ruhiyati bilan ta'ziq o'tkazyapti. O'sha davrda podsholarni, kambag'allarni, yurtni uchun jonini kuydirgan bo'lsa, hozir ruhiyati bilan bizga jon kuydiradi. Buni odamlar sezmaydi. Insonda hissiyotlari bo'ladi. Agar sezsa-chi, o'shalar qo'llaydi, quvvatlaydi. Men Rossiyada ko'p yashaganman-da. Rossiyadagilar menga nimamga havas qilishadi deyman. Sen juda chiroyli gapirasan. Nihoyatda chiroyli gapirasan. Gaplaring juda rus tilini yaxshi bilaman-da. Chunki meni ajdodlarim, meni yozuvchilarim, meni o'tgan nimalarim deyman, shoirlarim bizni shuna tarbiyalaydi. Biz bir umr, bir davri qiyomatgacha desak, nima? Biz shunaqa bo'lamiz. Farzandlarimiz ham kuzatdinglar nima? Bolalarim juda nima? Dono, aqlli, gapga usta bo'lamiz. Bilasizlarmi? Gapga ustalikni sizlar tushunmasizlar. Bu men bitta narsaga, O'zbekiston yurtini bitta narsasiga juda ham havas qilaman. Qarang, Alisher Navoiy nomidagi ilmiy tekshirish institutlari bor ekan. Institutlar Alisher Navoiyni bitmas tuganmas asarlari, badiiy ilmiy manbalarini, meroslarini yanada o'rganishar ekan. Bu da hali tugamaydi. Tugamaydi, ko'rasizlar. Qarang, buni tugasa dunyo tugaydi. Alisher Navoiyning ilmi tugasa dunyo tugaydi. Yo'q. Bunida biz ko'p kutamiz hali. Katta institutlarda mana shu Alisher Navoiy nomidagi ilmiy tekshirish orzuyim mana shu yerdagilar bilan bitta uchrashishdi. Qarang, shunaqa chiroyli bizga keltirgan. Mana-da nima? Doim bitta epigramma sifatida birovgachi shu gapni ko'p aytaman. Qarang, hushyor bo'lish uchun farzandlarimga ham. Erur sen agar, shoh sen, ogoh sen. Agar ogoh sen, demak sen shoh sen. Qarang, shu ikki qator iborada bolangizni tarbiyalab ham qo'yadi. Boy bilan kambag'alni tenglashtirib ham qo'yadi. Menga keyin ruslarga nima she'rda sal nima perevoddan aytmas edim-u, nimasi misoli bilan aytib berar edim. Haligi nimasi bor-u, oltin g'urbatda g'arib, qarang, g'urbatda g'arib shodimon bo'lmas emish. Qarang, el anga shafiq va mehribon bo'lmas emish. Oltin qafas ichra gar qizil gul bo'lsa, bulbulg'a tikandek oshiyon bo'lmas emish. Voy, shu to'rtta ibora bilan yurtni boshqarsa bo'ladi. Eshityapsizlarmi? Xalqni boshqarsa bo'ladi. O'qituvchi dars o'tsa bo'ladi. Doktor bemor qarasa bo'ladi. Voy, biz shunaqa boy madaniyatli ajdodimiz borligi uchun faxrlanaman. Sizlarda ham ana shu Alisher gapga nimaga ustasiz deysiz, aytamanki, Alisher Navoiydan o'rganinglar deyman. Bizga mulk sultoni, qarang, so'z mulkini sultoni. Bu hazil akam gap bas. Shuni da o'qituvchilar chiroyliroq tushuntirishini istayman. Qarang, mana kitoblarda, qarang, faqat Alisher Navoiyning kitoblarini foydalanaman, eshitib. Meni uyimda sotib olaman. Qayerga borsam-chi, ruscha, o'zbekchasini ham sotib olaveraman. Da ko'proq kirilcha o'qiganim uchun uyimizda ko'proq shu nimalar bor. Kitoblar. Nima, katta 4 qator, 20 qatorli romanlarni nima qilishmasa ham, yodlashmasa ham 2 qatorini odam inson o'ziga shior qilish kerak. Men juda ko'p joylari menga nima qilaman, hayron qolaman-da. Zamon bilan hamnafas ketaveradi-ya, u inson, u zotni qaranglar, mana hozirgi zamonda men yashayapman. 70-yilda ham men yashaganman bu odamlar. 70-yilda dunyosi bilan menga tushuntirgan. Endi hozir 2000-yilga ketyapmiz shuni dunyosi bilan. Demak, iloyim ko'p umrlar ko'raylik. Alisher Navoiy bizni farzandlarimiz, avlodlarimiz bilan ham hamnafas yashashaversin.
keyin nimani ham chiroyli nima qilib ketishgan. Hali ilmli kishilar bor-ku, Qur'on tilovat qiladigan qoriya qizlarga ko'p aytaman. Sizlarga maslahatim. Sizlar Qur'on tilini chiroyli bilmoqchi bo'lsanglar, Qur'on tilini chiroyli insonlarga yetkiza oladigan bo'lishga harakat qilayotgan bo'lsanglar, Alisher Navoiyni o'qib, bitirib, keyin unga nima qilinglar. U juda murakkabda, u Qur'on juda murakkab. Bu Alisher Navoiy yordam bera oladi. Uni so'zlarini, uni odobini, uni islomiy yo'liga yordam bera oladigan shaxs deb hisoblayman. Men yana bitta joyini juda nima qilaman, yoqamanda. Qarang, bitta o'qib beryapti nimasini. Qarang, ayam bor 90 yoshli onamga ham o'qib beraman. Dardu g'am yutib Navoiy joni chiqdi oqibat. Hajr elidan xonimoni bordi o't miskin solib. Qarang, buni ikki qatorini ma'nosini tushunyapsizmi? Navoiy qarang nima desam ekan? Yuragidan qichqiryapti, ovozidan bas, yuragidan qichqiryapti degan nimadanman. Balkim sizlar meni hozir ustimdan qiziqdi, Navoiyga yopishyapti, kitobga yopishyapti demanglar, men mazza qilib yashayman. Men o'zbek bo'lganimga, musulmon, alhamdulillah musulmon bo'lganimga, o'zbek bo'lganimga, Navoiyni ajdodi bo'lganimga, o'sha ajdodlar menga shu kitoblarni yetkazgani uchun ham faxrlanaman. O'zimdan avval Allohga hamd va sano aytaman, shunday insonlarning ajdodligimga.